Assalomu alaykum, Penoblok Xorazm kanalining obunachilari. Bugun sizlarni penoblok narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Ya'ni gipsoblok narxlari bo'ladi. Qachondir bir to'liq video chiqarmadik. Baholarni tushuntirib, 1-2 kunlikda jonli efirga chiqib turibman. Baholarni, razmerlarini, sifatini, adreslar so'rab o'tdi. Shuning uchun addinni shuning uchun bir qo'shib video atamiz hozir. Razmerlarni tushuntirib, butun nechik bloklar bor. Kolonnamiz boyna. Лоток imiz bor. 12lik перегородка miz bor. Обычный 30 20 60 bloklarimiz bor. Baholarni aytib o'tamiz hozir. Buyon qurigan, buyon toza chiqqan, yuqori buyon tarafda yo'q. Videomizni boshlaymiz. Bir dona like yoqsa, demak pastga tushamiz. Adreslar ham video davomida aytib o'tamiz. Shu ko'rgan bloklaringiz bir mingdan ziyod bu yerda. 1500dan 1500 bor ava. Полный qurigan 100% 16 ming so'mlik. Ina. Quri tayyor bloklar. Endi buning masalliqini kelsak, bu nechik navdan chiqadi? 40 kilo gips solinadi, 3 dona blok chiqariladi. 6 kilo sement solinadi. 6 kilo sement. 3 dona blok chiqqandan keyin buni har qasimda 2 kilodan sement to'g'ri keladi. Razmer 30 20 60 gipsa blokimiz 16 ming доставка. Bu yoqasi Bog'otadan, bu yer Дружба. Xullas, uzoqroq bo'ladigan bo'lsa, endi Xorazm bo'ylab deb aytsak, salgina bir xatoroq bo'ladi. Chunki birov 50 dona, birov 100 dona so'rab qolishi mumkin. Uzoqroq masofa bo'lsa, yuboraveramiz to'g'risi. Hozir o'zi gaz ham bilasizcha so'mligini 5 mingdan ziyod. Siz Urganchda Xivada o'tirib turib 100 dona, 50 dona bersangiz u to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun Xorazm bo'ylab desak to'g'ri kelmaydi. Bu yoqasi Bog'ota, bu yoqasi shu Дружба tuproqqala. 16 ming so'm kelishiladigan. Nav qo'shilishi challi gips qo'shilishini aynan aytib o'tdim. Sifatini kelib ko'ravering. Aylanib teglaridan ko'ring, yonboshidan ko'ring, ustidan ko'ring, har xil ko'ring, sifatini javob. Razmeridan javob ina. Bir siniq piniq degan qo'polib yotgan joylari yo'q ina. Ko'raverasiz. Ko'ravering ina. Bu narsa o'zimni narsam bu. Men birovkini chiqaramman. O'zimni narsam, o'zim mehr berib, ko'rib, ajoyib etib chiqaraman xalqqa yaqadan. Ina bu endi 16 ming so'mlik. Bu yana kelamiz 14 ming so'mlik blokimizga kelamiz. Buni kurisi ariant chetda bor. Buni ham ko'rsataman. Bular oqshom toza chiqqan bloklar bular. Buning ham hozir nechun bu 14 ming so'mlik deyishingiz mumkin. Buni tushuntirib o'taman. Buni tez arada 10 ming so'mlikini ham chiqaracakman buni 10 ming so'mlikini ham. 5 barmoq bir xil emas-ku. Birovda pul bor, birovda ozroq bor. Birov oylikchi, xullas har xil. Shuning uchun buni 10 ming so'mlikini ham chiqaraman. Qarab turing, hali bir videosini qo'yaman uni. O'zingiz ko'rib olasiz. Bloklarga e'tibor bering, siniq yo'q. Razmerlari точный. Endi bu yana kelgan sababim Irabon tarafdan qo'yib kelatirman. Buni kurisi bor bu yoqda. Shuni ko'rsating deb kelatirman. Demak, qarang. Ishlar ina. Ko'rdingizmi? Bu ham shu ajoyib narsa. Ajoyib. Buning bor-ku, buning. Gipsinde hech qanday farqi yo'q. Shu 40 kilodan shu 3 dona chiqadi. Lekin 3 kilo sement qo'shiladi. 3 kilo sement qo'shganingizdan keyin har qasina 1 kilodan sement chiqib qoladi. Bu 14 ming so'm доставка si bilan kelishlardan joyida kelishib, Xudo xohlasa rozi etib yuborib beramiz buni. Bundan oydin bor hozir. Hali bugun shuningning issi bo'ldi. Bir internet orqali ko'rsangizlar. Ishi may oyi 14-15'inde dim issi bo'ladi degan xabarlarni eshitgan bo'lsangiz, bugun 41-42 bo'ldi, ertang 43. Mana shunday issi bo'ladi, dim evash bo'ladi. Bugun ish ham bo'lmadi. Bolalar aytdim, ketaylar dedim. Minni issida kasal topib yurgandan aytdim. Bir kun 2 kun sabr etadi dedim. Havo sozlashib ketgandan keyin ishga chiqaverasizlar dedim. Buni yana seximiz shuni. Yuqoridan bir adres tushuntirib o'taman. Ina bu sentralni yo'l ina. Mashinalar kelib turibdi. Bu yoqdan kelsa Hazaraspdan keladi. Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahri. Bu yoqdan kelsangiz ichida 1 kilometr ariroqda Damas zavod bor, Aboy bor, Artel bor, Tekstil bor, radiator. Hammasi shu yerda joylashgan. Shundan kelaverasiz Drujbaga qarab, ina bu ina toza dom, bulam toza dom. Shu do'rimda Banisa yo'li bor. Drujbani Banisasi yo'li. Hazaraspdan kelishingizda o'ng qo'lingizda bo'ladi. Chap qo'lingizda qarasangiz, shu zdaniyani Raultiya tepasi qo'yibdi. Toza qurilgan ina ber. Kelaverasizlar shundan. Telefon nomerlar pastdagi nomerlar o'zimki bo'ladi. Telefon uraverasizlar. Telefon urib tushirmasangizda endi neda boshqa bir Rossiyadami, Koreyadami, Fransiyadami, boshqa yerlarda bo'lsangiz, endi tushirmashingiz mumkin mabodo. Agar tushirmasangiz shu nomerda WhatsApp, Telegram, Imo hammasi mavjud. Telefon uravermasangizlar internet orqali bog'lanaverasizlar. Videoni astidan cho'zib boraveramiz, yaxshilab bir guringatib tushuntirib boravering. Darrov sog' bo'ling, salomat bo'ling, keyingi videolarda deb uzib qo'yamiz. Aytib boraveramiz. Vaqtimiz bor, birov bizlar qistab yotgani yo'q, bo'la bo'l deb. Klientim oydin, xudo shukr. Shu bloklar ham egalari bor masalan. Ertang shu yerdan bir 700 dona yana yuborishim kerak. 700 dona yuborishim kerak shu 16 ming so'mlikdan. Endi baribir nima deydi? Reklama kerak-ku baribir narsaga. Savdangiz zo'r bo'lsa ham birovlar aytadi-ku, savdang zo'r bo'lsa reklamani aytasan deb. Endi reklama bizlarni yo'nalishimiz shu. Blogerchilik ham aytaveramiz, bu vajlar ham o'zimizni mahsulotlarimizni chiqaraveramiz. Kerak narsa baribir. Reklamasiz ish bitmaydi baribir. Reklama bo'lsa klient ham bo'ladi, odamlar ham ko'radi neda nima borligini. Aytib o'tdim, bularni tushuntirdim. Og'irligi og'ir, normalniy. Qattiqlik ham yana Şurada bir tarifdan, ishi masalan, avvalgi videoda ham aytib o'tganman, bir to'yga borib, hofiz ashulasini eshitasiz-ku, lazzati bir qo'ndirib, mazali ovoz bo'lsa, yo bir mazasiz ovoz bo'lsa, ey deysiz. Mazali ovoz bo'lsa, lazzati shu yerda eshitib o'tirasiz. Bulam shu gapdan, bulam endi mazali ovozdan mazali ovoz. Xullas gelip göreveresiz. 1000 marta nima deydi? Ko'rgandanmi? Aytgandan borib bir marta ushlab ko'r yaxshi deyman. Xullas, ina bloklarimiz tayyor. Kelaverasizlar. Ular ham shu bu yerda bir 2,5 ming dona bor bunda. 2,5 ming dona. Quriydi xudo xolasa, ishini issida haftada tamom. Endi kolonna. Kolonna ina. Ina bu kozanitdan bo'lmasa hozir bir doira chirtib ulardan nimada bir ashulasini. Yo'q, chirtma yaxshi. Kolonna 14 ming so'm, kelishlardan joyi bor. 60 30 20 размер. 12 blok, lekin bunda do'shiki bor, kolonna. Ular bilasiz-ku, tushuntirib o'tirish shart emas. Ina bu joyimizni mushi bo'ladi bo'lsa, shu yerga qo'yiladi, 4 dona armatur tashlanadi. Bahosini aytdik. 12likimiz перегородка joylari ichlarini bo'lish uchun yo bo'lmasa bir kichkina tovuqxona solish, qo'raxona solish uchun. Как 12 ana. O qo'raxona solinib turibdi shu kichkinadan. Endi buni bahosi 9000 so'm, kelishamiz. Доставка bilan 9000 so'm kelishadi. Лоток imiz bor 20 30 60, joying yog'och bosilmasdan oldin ikki qatora, bir qator aylanib chiqasizdan ichine armatur falan to'rti tashlang falan, ikkini uch tashlang, quyib berasizdan keyin yog'ochingizni qo'yib bosib berasiz. Лоток, sesma и kolonna. Gelamiz. Gipsimiz 40 kilo. 40 kilo gips. 3 dona blok chiqadi. Falan gelib teraziga tashlab o'lchak ko'ring. Men o'tkir 35 kilodan chiqaradi dedim. Lekin meni blokima 5-6 odam gap topdi, g'ijirdama, bo'shroq chiqib turibdi bu deb. Bo'ldi, tamom aytdim. Pulini chidasangizlar bo'ldim aytdim. Puli sal qimmatroq bo'ladi. Lekin sifatli bo'ladi. 40 kilolikdan boshladik yine. Endi ishxonamizga kelsak, yine лоток bosilgan. Bu yerlarda лоток, bu yerda ham лоток bor. Yani hozir ichida bir 20 dona bir oy kerak ekan, uni berib berdim. Yana telefon raqamimiz 88 527 34 94. Endi ish joyiga kelamiz. Ish joyimiz Kemtera, Kemterin deyman, ne dedi? Koliplarimizni bir ko'rsatamiz. Kolipa e'tibor berasiz. Hech qanday bir bulashib yo bir diagonal, razmer, pazmer o'zgargan emas. Ajoyib toza koliplar. Yog'lab joyla joyina qo'yib, ajoyib etib qarashib etamiz. Sement foydalanasizlar desangiz, sement 550 marka Karakalpak Sement Ultra. Hozir bu yerda xoltasi yo'q ekan, aryana tashlab qo'yibman. Yana bir 10 xoltami oldirib edim bir. Shuni ona tashlab qo'yibman. Endi bu yana o'tamiz. Bloklarni tushuntirdim yana, razmerlarni, baholarni hammasini aytdim. Zakaz berasizlar. Odil ham yutdi. Odil assalomu alaykum. Siz sog'lig'ingiz. Bor bo'ling. Syomka yine. Odil ham shu yutdi yine. Syomka. Öküz satasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Yükümüz geldi 35 tonna geldi yükümüz. Bere tushirtirdik yorisini. Hozir nechun bere yorisini tushirdik? Hozir uni ham tushuntirib o'taman. Polni bere hammasini tushirmadik, sababini ham tushuntirib o'taman. Evandayna yorisi. Ha, ina, bunga qarang, man bir ko'rsatib o'ting. Ajoyib xolta ina, xolta, sement xolta bosilib yotibdi, gips xoltada yotibdi. Bu narsa borku, mol boqadi odam, o'kiz boqadi odam, netavering, ishonavering siz. Men Xazariston vaqtimda buni bosib olib ketdilar. Ertang qishda gaz yo'q vaqtimda, gaz yo'q joyda вообще zo'r ketadi bu. Olib keting, olib. Mut narsa, mut. Kazantini yakasiz shaqirdatib. Alın olib ketavering. Yana o'zingiz bilasiz. Mashin keldi, avval oyra tushiradi dedik. Yurgansizlar, bu yerda o'ra tushiradi dedik. Endi bu yerda tek qurildi. Birov ish geldine bir tushirib bo'lsang bo'lmaydi bulashtirib. Mashin geldi. 50 tonna vech o'zini вес i bilan geldi. Shundan bir vurka girdi. Qo'zg'almay qoldi. Yarısını tushirdik-da haydadik, bir yerga girib qoldi. Назад bos bir разгон berdi. Bir bana çıktığına o'rab borib tashladi. Endi xudo xohlasa beri to'g'ri ishini ashana bor joylar uraman buni. Yere katta ya kirdoshi bor, nima deydi? Soridosh katta. Shundan bir yayib beraman qo'shiratdan to'g'ri mashinadan girib, назад bosib kelib, ina yere tashlataman. Shuni gaplar. Videomiz biroz uzun bo'ladi, lekin vaqtingiz bo'lsa bemalol ko'raverasiz. Qachonlar uzun video chiqarmadik. 15-16 minut bo'ladi. Ina, yarısini bir yere taşlatıp qo'yibmiz. Yarısını bir yere taşlattık. Elazsız, elacı yok. Maşın giremedi, maşın batık kaldı. Yine işte reski buradan reski bir kelib yere girik kaldı, o'tolmadi. Adresimiz shu adres shu, aytib o'tgan yine sentralniy yo'l mashinalar o'tib turibdi. Yandan Xazarasdan gelip tuttular yine. Ya Xazarasdan gelip tuttular. Tozadon Banisa yolu Drujbani. Juda tez qurildi yine. Kamış ham aytib o'tadi. Yekan qamish aralash yine. Qamish yekan sotiladi, joy bostiriladi. 99'dan 253 63 86 telefon uraverasizlar. Yine yere taşı dedik. Gipsi indi bir yere taşlasak uyar. Çünkü birovni işini oldiga tashlamadik-ku. Bu yerleri yanaştırdık, uborkasini ettik, kalta paltalı alıp taşladık. Şimdi şu ana taşıyoruz. Yine tiq. Ravil tiq. Şunun arkasında bizleriz bana. Yağın Drujban Center'dan gelişti yine. Yobbanisi yolu. 18 minut bo'ladi. Bo'ladi desa sog' salomat bo'ling. Keyingi videolarda xudo xohlasa ko'rishguncha yoddan chiqqan gap so'z bo'ladan bo'lsa uzunli so'rayverasizlar, kommentariyada izoh qoldirib, savollar bo'lsa beraverasizlar. Shu yerdamiz. Telefon raqamimiz постоянно ishlaydi. Blok kerak bo'lgan bo'lsa zakaz etaverasizlar, kelib ko'rishlaringiz ham mumkin. Adreslarni to'liq tushunarli. Ob-havomiz yuvoshdi. Yaxshi esa sog' bo'ling.